24 aprel 2026 yil. Mana donar shoptalimiz. Mana mevasini ko'rishingiz mumkin. Ko'chati maydaroq qilib qoldirib yuborganmiz mana mosh yosh tanada bor mana. Mana shu donar shoptal ko'chatimiz mana. Yuzi meva qildi mana. Mana shu yerda bitta agetimiz donar qildi mana. Iyun oyini 10-15 oralig'ida pishadi. Mana. Ko'chatimiz nimjonroq bo'luvdi, qoldirib beruvdi. Bu agatdagimiz Big Ben shoplarimiz mana. Kichkina mana holatda mana. Kichkina tanada yuzi mana. 5 ta 6 tadan meva bor yuzi mana. Big Ben. Bu ham 10-15 iyunni nosida pishadi. Buni ishonchli ko'chatlardan bor mana. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana mevalarning yuzi rang kirishni boshladi yuzi.